Chegaralarni ilon va timsohlar qo'riqlashi mumkinmi? Hindiston shunday qilmoqchi. The Hindu nashrining yozishicha, mamlakat chegara xavfsizlik kuchlari Pokiston va Bangladesh bilan chegaraning daryo bo'yi uchastkalarini qo'riqlashda ilon va timsohlardan foydalanishni rejalashtirmoqda. Nashrga kelib tushgan hujjatda daryolar bo'yidagi zaif nuqtalarda ilon va timsoh kabi sudralib yuruvchilardan foydalanishning maqsadga muvofiqligini o'rganib chiqish zarurligi ta'kidlangan. Qayd etilishicha, Hindiston va Bangladesh chegarasida murakkab relyef va suv havzalari, jumladan jismoniy to'siqlarni o'rnatishga xalaqit beradigan botqoqliklar mavjud. Hindiston harbiylari sudralib yuruvchilar bosqinchilikka qarshi tabiiy to'siq vazifasini o'tashi mumkin deb hisoblamoqda. Loyiha hozirda o'rganish bosqichida. Bu masalaning asosiy kamchiligi chegaraning har ikki tomondagi mahalliy aholi uchun tug'diradigan xavfidir. Hudud suv toshqinlariga moyil bo'lib, daryolar o'zanidan chiqqan taqdirda sudralib yuruvchilar odamlar uchun xavf tug'diradi.